Bugün Özbekistan Respublikası Prezidenti Şavkat Mirziyoyev, Türkiye Respublikası Prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'ın taklifiga binoan, Türkiye Devletler Teşkilatı'nın favqulodda sammitida ishtirok etish uchun Ankara shahriga tashrif buyurdu. Ankara, Esenboğa xalqaro aeroporti. Turkiya tomoni O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevni kutib olishga tayyorgarlik ko'rmoqda. Oliy martabali mehmon sharafiga faxriy qorovul saf tortmoqda. O'zbekistonning birinchi bort samolyoti 4 soatlik parvozdan so'ng Turkiya vaqti bilan soat 16:00 da manzilga yetib keldi. Davlatimiz rahbarini Ankara muzofot rahbariyati va boshqa rasmiy shaxslar kutib oldilar. Turkiya hukumati vakillari tashrif doirasida o'tkaziladigan muloqotlar o'zaro aloqalarni yanada mustahkamlash uchun xizmat qilishiga umid bildirdilar. O'zbekiston va Turkiya prezidentlarining bir-biriga bo'lgan ishonchi ikki qardosh millat o'rtasida barcha sohalarda hamkorlikning mustahkamlanishiga xizmat qilmoqda. Birgina misol, bugungi kunda O'zbekistonda Turkiya sarmoyasi asosida 2152 ta qo'shma korxona faoliyat yuritmoqda. Bunday ijobiy o'sish o'zaro tovar ayirboshlash, import-eksport yo'nalishlarida ham kuzatilmoqda. Shavkat Mirziyoyev Anqaraga tashrif buyurishi bilan Turkiyalik hamkasbi Recep Tayyip Erdoğan bilan uchrashdi va har ikki tomon uchun muhim bo'lgan masalalar bo'yicha muzokaralar o'tkazdi. Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdoğan Shavkat Mirziyoyevni o'z qarorgohida qarshi oldi. Memnun oldum gördüğünüzde. Hoş geldiniz. Qandaysiz? Davlatimiz rahbari Turkiya yetakchisiga ushbu mamlakatning janubi-sharqiy muzofotlarda ro'y bergan vayronkor zilzilalar oqibatlari munosabati bilan yana bir bor chuqur hamdardlik bildirdi. Recep Tayyip Erdoğan rahbarligida jabr ko'rgan muzofotlardagi hayotni barqarorlashtirish, infratuzilmani tiklash va uy-joy barpo etish borasida ko'rilayotgan chora-tadbirlar yuqori baholandi. Turkiya prezidenti o'z navbatida O'zbekiston rahbari va xalqini tabiiy ofat oqibatlarini bartaraf etishga ko'rsatgan birodarlik yordami, qutqaruv ishlaridagi faol ishtiroki va jabrlanganlarga ko'rsatilgan insonparvarlik ko'magi uchun yana bir bor samimiy minnatdorlik bildirdi. Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston Turkiyaning jabrlangan hududlarida ijtimoiy iqtisodiy infratuzilmani qayta tiklashda, birinchi ehtiyoj mahsulotlari, qurilish materiallari va zarur uskunalarni yetkazib berishda faol ishtirok etishga tayyorligini ta'kidladi. O'zbekiston Turkiya keng qamrovli strategik sheriklik munosabatlarining rivojlanish surati mamnuniyat bilan qayd etildi. Mamlakatlarimizning savdo-iqtisodiy hamkorligi yuqori natijalar ko'rsatmoqda. O'zaro savdo hajmi ortmoqda. O'tgan yili 370 ta yangi korxona tashkil etildi. Keyingi 6 yilda Turkiyaning O'zbekiston iqtisodiyotiga investitsiyalari hajmi 3,5 milliard dollarni tashkil etdi. Energetika, qishloq xo'jaligi, qurilish materiallari sohalarida yirik kooperatsiya loyihalari amalga oshirilmoqda. Oziq-ovqat, yengil sanoat, geologiya, qurilish va sog'liqni saqlash bo'yicha yangi investitsiya loyihalari ishlab chiqilyapti. Davlat rahbarlari tovar ayirboshlash hajmini oshirish, ikki mamlakat o'rtasidagi savdo to'siqlarini bartaraf etish va bojxona tartibotlarini soddalashtirish maqsadida imtiyozli savdo to'g'risidagi bitimni qabul qilish jarayonini tezlashtirish muhimligini qayd etdilar. Geoaxborot texnologiyalari va yerni kosmik zondlash, agrosanoatni raqamlashtirish, qishloq xo'jaligini sug'urtalash, ilmiy tadqiqot faoliyat sohalaridagi hamkorlikni kengaytirishdan manfaatdorlik bildirildi. Ochiq aytish kerak, keyingi yillarda O'zbekiston va Turkiya o'rtasidagi munosabatlar sezilarli darajada rivojlandi. Sanoat, transport, logistika, yashil iqtisodiyot, ilm-fan, investitsiya va madaniy sohalarda yirik loyihalar hayotga tatbiq etilyapti. 2022 yilda o'zaro tovar ayirboshlashda eksport hajmi 1,5 milliard dollarni tashkil etgandi. Joriy yilning yanvar oyi holatiga ko'ra bu ko'rsatkich 108,2 million dollarga yetdi. Turizm yo'nalishidagi hamkorlik ham rivojlanib, hozirgi vaqtda Turkiya bilan muntazam aviaqatnovlar soni haftasiga jami 56 taga yetdi. Ta'kidlash lozim, har bir sohada tobora o'sib borayotgan ko'rsatkichlarga osonlikcha erishilmayapti. Eng avvalo, ikki davlat rahbarining siyosiy irodasi, qarashlaridagi yakdillik va ikki qardosh millatning turmush farovonligini oshirishga qaratilgan intilishlari ushbu ijobiy o'zgarishlarga sabab bo'lmoqda. Qolaversa, 2019 yili O'zbekistonning Turkiy davlatlar tashkilotining a'zosiga aylanishi Turkiy dunyo tomonidan yaxshi qarshi olindi.
Ana shu qisqa vaqt ichida Shavkat Mirziyoyev tomonidan ilgari surilgan 40 dan ortiq muhim tashabbuslar natijasida O'zbekiston Turkiy davlatlar tashkilotida o'z o'rni va so'ziga ega bo'ldi. Joriy yil esa Turkiy davlatlar tashkilotiga aynan O'zbekiston raislik qilmoqda. Xabaringiz bor, ayni paytda rasmiy Anqara Turkiy davlatlar tashkilotining ofat hamda favqulodda vaziyatlarni boshqarish va insonparvarlik yordami mavzuidagi navbatdan tashqari sammitiga mezbonlik qilmoqda. Sammit kun tartibidagi masalalar Shavkat Mirziyoyev tomonidan ilgari suriladigan tashabbuslar va tashrifning qolgan tafsilotlari bilan keyingi dasturlarimizda tanishtirib boramiz. G'aybulla Qo'chqorov, Damin Rizayev, Akmal Qosimov Anqaradan O'zbekiston 24 telekanali uchun.